Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari, sizlarga ushbu naborimizni ko'rsatamiz. Bunda bemalol mol qo'ylarni ham so'yib olsanglar bo'laveradi, chunki bitta boltasi buqalarni tushirib, rasmlarni tushirib qo'yganmiz. Katta bolta bemalol chop orasida go'sht suvoylarga qaytmaydi. 10 ta shashlik siqi, shashlik nabori ham bor, orqasida mana bunaqa choqqisi ham bor. Buni bir akamizga chiroyli qilib yasab berdik. Ism familiyalarini yozib qo'yib berganmiz. 4 ta pichog'i. Katta bo'yin pichog'i. Kichkina qovurg'alarda ichidan go'shtni ajratadigan pichog'i. Go'sht to'g'raydigan pichog'i. Bitta охотник pichog'ini ham qilib berganmiz. Hozir bularni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Boltamiz relis materialdan ishlangan. Juda ham chiroyli, buqalarning rasmini tushirib, охотник pichog'iga ham akani ism familiyalarini hammasini yozib berganmiz. Pichoqlari umuman zaylamaydi. 100 yil suvda qolsa ham umuman zaylab qo'raymaydigan materialdan bo'lgan. Qovurg'adan go'shtlar chiqaradigan pichog'i. Nerjavekadan qilib ishlab qo'yganmiz. Chopqisi. Bu ham relis materialdan mayda qo'ylarni so'yganlaringizda bemalol suvoylarini chopaverasizlar. Katta bo'yin pichog'i. Nerjavekadan ishlangan 10 ta sixi bo'ldi buni. Katta kavkazskiy six. Xohlasanglar qiymay, xohlasanglar go'sht o'tkazdiraverasizlar. Qo'yganlaringizda sopog'inlik qilib tushib ketib ham qolmaydi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar.